Welcome to Subhan Studio. Subhan Media. Bad Boy Subhan Shahnaza. Donor Yuri Dramasa. Sevgilimin o'zi yuragi bo'ldi birdan xasta. Yotar edi bolnitsada kam gapir pasta. Sekin yig'lardi bechara, yosh kelardi ko'zimga. Donor yurak kerak edi mana sevgan qizimga. Uni oilasi o'rtacha, qurbi yetmas umuman. Mani xayolimni har kuni qoplar edi tuman. Majbur bo'lib chidomay gunoh ishga qo'l urdim. Uni asrab qolish uchun oxir o'g'irlik qildim. Qalaysan jonim, qara operatsiyaga topdim pul. Bo'ldi qil yig'lama, qani endi bitta kul. Shuncha pul qattan topdingiz, to'g'risini aytin. Kimdan qarz oldingiz, qo'ynim g'ash. Nima qildingiz, ne bunaqa nafas olishingiz? Xursandligimdan jonim keldim axir yugurib. Yuragingni endi alishtirishadi chet elga borib. Bo'ldi chiqing, bemor dam olish kerak. Ketmay. Mandagi xotiram hammasi yaxshi bo'ladi. Asrab qolsin iloyim, o'sha donor yuraysan. To'rt devor intizorlik bilan kutib o'tdi mani. Qiynaganda yegatdi sog'inch xumori. Uzoqda turganingda muhabbat tumori. Sevgi uchun ko'rgan shuncha ozori. Oxiri kutib oldi uni qorong'u mozori. Qiynaganda yegatdi sog'inch xumori. Uzoqda turganingda muhabbat tumori. Sevgi uchun ko'rgan shuncha ozori. Oxiri kutib oldi uni qorong'u mozori. Operatsiyadan yaxshi chiqdi, sevgilim eson omon. O'zga kelganda esa xayolida har xil gumon. Yaqinlar qo'rqib u meni qamalganimni bilishidan, yuragi bardosh bera olmay yana xuruj qilishidan. Oradan kel o'tib, menga keldi xat. Xatda yozilgan edi bu botgan haqiqat. Boriga shukr qilardim, yo'g'iga sabr qilardim. Men seni hattoki jonimdan ortiq sevardim. Menga hech kim qarz bermasligini bilardim. Yosh boladek xayol surib mo'jizani kutardim. Kuturib oxiri menda qolmagandi chora. Xayolimni qoplardi qorong'ulik tobori. Ko'z oldimdan ketmasdi ko'zlaring qop-qora. Sanidi bo'g'irligi, qo'l urdim men bechora. Men o'ylamaginsan, yotarman balki tuproqda yoki reshotka orqasida o'tirarman qamoqda. Meni qidirmaginsan, ko'chada bo'lib sarson. Sen baxtli bo'lsang, jon beraman onson. Sen bilan xayrlashyapman men o'sha o'g'ri. Yuragimga botganida gunohim og'iri. Qiynaganda yegatdi sog'inch xumori. Uzoqda turganingda muhabbat tumori. Sevgi uchun ko'rgan shuncha ozori. Oxiri kutib oldi uni qorong'u mozori. Qiynaganda yegatdi sog'inch xumori. Uzoqda turganingda muhabbat tumori. Sevgi uchun ko'rgan shuncha ozori. Oxiri kutib oldi uni qorong'u mozori. Sevgilim hatto qo'p bo'lib tanasini titroq bosgan. Uydagilar bechorani birdan yo'lini to'sgan. O'sha tunda uxlamay ertasiga hammani chaqirgan. Yig'lab-yig'lab oxiri uydagilarga baqirgan. Ketinglar, kelishda sevgilimni ko'rdikim. Ne hech kim gapirmaydi. Nega hamma jam? Surishtirgan so'rab u har bitta tanishidan. Ko'zda yosh farqi yo'q, yuragi qanday urishidan. Oxiri bilgan bir amallab mani qattaligimmi? To'r devor ichida ya'ni qamoqdaligimmi? Amnistiya berilib menga chiqdim oxiri qamoqdan. Darrov shoshdim u tomon, ko'rdi buni uzoqdan. O'sha kuni u meni, men esa uni qidirdim. Bizani tanishtirgan ostanovkaga yugurdim. Yig'lab o'tirgan ekan u xayolan meni kutib. Ko'zlarida yosh bilan dardini ichiga yutib. Yaqinroqdan ko'ray deb o'tayotgan edim yo'ldan. O'sha paytda meni mashina urib yubordi birdan. Keldi u ko'yni sezib shu zahot. Men uchun 15 ta kam 3 ta tugagandi hayot. Qiynaganda yegatdi sog'inch xumori. Uzoqda turganingda muhabbat tumori. Sevgi uchun ko'rgan shuncha ozori. Oxiri kutib oldi uni qorong'u mozori. Qiynaganda yegatdi sog'inch xumori. Uzoqda turganingda muhabbat tumori. Sevgi uchun ko'rgan shuncha ozori. Oxiri kutib oldi uni qorong'u mozori. Bir oydan so'ng sani sog'indim. Mani ko'rgani kelasi ertaga tug'ilgan kunim bilasan. Sani mani sog'ingan bo'lsa ertaga soat 15 ta kam 3 ta ko'kcha mozorim darvozasini oldida kutib. Faqat sendan iltimos. Ichkariga kirma. Bir daqiqa ham kech qolma. Intizorlik bilan kutaman. Boraman.